Oxirgi reels qo'yganimda manga yozishyapti: "Pulim bo'lganda olardim, pulim bo'lganda qilardim". Puling bo'lganda emas, boshlanganida qil, shu problemani решать qil boshlanganida. Bu tana ham bizani a'zoyimiz. Manga yana din tarafdan ham yozishibdida, bu oxiratga javob beriladigan narsa deb. Реально javob beriladi. Bu tanani sanga ne'mat qilib berilganmi, chiroyli qilib sanga yaratib berdim Allohim, oxirigacha chiroyli qilib tanani qaytarishimiz kerak, ichki dunyoyimizni ham, uskisini ham. Nimaga biz o'zimiz qo'limiz bilan xunuklashtirishimiz kerak? Qarang, akne boshlanganda emas, avjiga chiqib ketganda, уже teshuv teshuv bo'lib ketganda kelishadi. Boshlanganda bir ikkita chiqdimi, bor, olib borasan, лечение qiladi, shuni vaqtida to'xtatsa bo'ladida, o'shanda qimmat ham aylanmaydi. A bu yerda man aytgan protsedura unga qimmat, конечно, qimmat bo'ladi u. Boshidan boshla, qimmat bo'lmaydi. Kasal bo'lishingni oldini ol, qimmatga tushmaysan davolanishga. Kasalni o'tkazib yuborgandan keyin emas, kasal boshlanganda лечение qilish kerak, o'shanda qimmatga tushmaysizlar.